Assalomu alaykum barchangizga. Mana bugun sizlar bilan biz batareykada ishlaydigan o'yinchoq mashinani batareykasiz ishlaydigan qilamiz. U batareyka o'tirib qolib, zaryad qila olmasdan qiynalasizlar. Shuning uchun biz sizlarga hozir osonroq variantni o'rgatib qo'yamiz. Ne kadar kullanabiliriz? Yani batarya kesiz olduğu hareketler yaptı. Albatta batarya kenin önüne akümülatör koyamız. Zaryatla idik o. Böyle dedi ki. Birinci oçu olamız içine. Ehtiyotkorlikda o'chasizlar. Chunki bu plastmassa hamma yeri sinib qolishi mumkin. Ichini ochganimizdan keyin mana ko'rib turganingizdek holat. Ikkita motor bor. Oldidagi pavorotka orqadagi yurishga mana mana u saydin etildi. Zaryadlash uchun mana ikkita chekkasiga simlov olamiz. Batareykamizga ham shunday qilamiz akkumulyator batareykani. Xohlagan batareykangiz qilishingiz mumkin. Telefonni batareykasidan albatta. 4.5 voltlilikdan. Lab qizilni ana qizilga ulaymiz. Oldin mana o'sha mana ko'rsatayotgan joyga qizilni qora tarafini mana minusi aqa qoraga qizil doim plus bo'ladi. Shuni esingizdan chiqarmanglar. Endi batareykamizni qotirib olamiz. Klay yordamida pistolet klayda qotiramiz. Qotib bo'lgach simimizni payatlab qo'yamiz. Mana zaryadlaydigan joyi mana teshib tagdan zaryad qiladigan qo'ydik. Mana o'zining teshigi bor edi, o'sha yerga joylab klaylab qo'yamiz o'sha yerga. Tayyor rolga keldi. Yopdik. Endi bemalol hadeb batareyka o'tirib qolib yurmasdan qiynalib o'tirmaysizlar. Zaryadga qo'yib bemalol yana ishlataverasizlar. Bemalol ishlayveradi. Zaryad bo'lgan joyi mana 100 bel. Ammo telefonni zaryad oladigan ustida. E'tiboringiz uchun katta rahmat.